qaysarlik qilib millatchilik qilishdi olloh esa unda rasuliga va mo'minlarga xotirjamlik tushirdi ularga taqvo kalimasini lozim qildi ular unga haqli edi va uning ahli edilar olloh barcha narsani biluvchidir bu oyat ham juda muhim oyatlarda nima degani kofirlar johilona qaysarligida qaysarlik qildilar qalblarida millatchilik qildilar degani ya'ni masalan qarasangiz musulmonlar makkada urush qilaman deb kelgani yo'q shuning uchun ham yengil qurollar bilan kelishyapti ot bilan kelgani yo'q tuya bilan kelyapti uni ustiga qo'y echkilar mollar yetalab kelishyapti urush qilgan odam bunaqa narsani yetalab kelmaydiku keyin nechi marta musulmonlar kofirlarni qo'lga tushirishsada qo'yib uorishyapti nechi marta kofirlar musulmonlarni jig'iga tegsada indashmayapti maqsadlari faqat va faqat kabani buyuklagani kelishidi bu kabani mushuklar o'zi ham buyuklaredi lekin johilona mutasiblikda johilona qaysarlik qilishdi ular ya'ni odamlar nima degan odam bo'lamiz biz odamlarni oldida muhammad kelib hech narsa bo'lmagandek tavof qilib ketibdi kabani endi biz nima degan odam bo'lamiz shuncha yil urushib yurgan odamimizga indamay qo'yib yuborsak deb ko'ryapsizmi nima edi ana shu johilona qaysarlik odamlar nima deydi degan qaysarlik shu odamlar nima deydini qarshisida o'zlarini e'tiqodi bo'lmish kavbani buyuklashlikdan ham hattoki ular to'sayapti musulmonlarni mana shu narsan hozir bizda odamlarda ham ko'ryapsiz odamlar nima deydi deb haligi yeganmiz yedirishimiz kerak deb johilona to'y qiladi odamlar nima deydi deb aroq qo'yadi odamlar nima deydi deb hijob kiymaydi odamlar nima deydi deb hamma narsa odamlar nima deydi ana shu johilona hamiyat degani ya'ni johilona millatchilik odamlarga qarab ish qilish musulmon odam unaqa bo'lmaydi musulmon aksi mana olloh aytyaptiki olloh rasuli va mo'minlarga xotirjamlik tushirdi ularga taqvo kalimasini lozim qildi ular uni haq haqiqiy ahli edi ular nima degani taqvo kalimasini lozim qildi ular uni haqi haqiqiy ahli edi degani ya'ni odamlarga qarab o'tirmasdi ular shuniguchun ham ma rasululloh salllohu alayhi vasallam qarang musulmonlarga musulmonlarn kuyib yonishiga qarab o'tirmadilar ya'ni maqsad kavvani buyuklash uchun kelganmi biz kabani buyuklab tovub qilib qaytamiz bo'lmasa sulh qilib kelasi yilga qaytamiz dedilar endi johillik qilib odamlar nima deydi muhammad qo'rqdi deydiku e shuncha sahobiy nima deydi hozir meni qo'rqyapti deb o'ylaydiku deb rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu o'z fikrlarini o'zgartirmadilar musulmonlar ham keyin oxiri shunga taslim bo'ldi odamlar nima deyishga qarab ish qilmaydi ma musulmonlar taqvo kalimasiga qarab ish qiladi ya'ni allohni shiyorlari buyuklanayotgan joyda o'zini haq huquqini obro'sini yig'ishtirib qo'yadi kabada urush qilmasak shu yil qaytib ketsak kelasi yil kelsak shu uchun bir gapdan qolsak kofirlarni oldida mayli pastdek ko'rinyapmiz lekin oxir oqibat ollohni shu yerda shiorlari buyuklanyapti biz past ko'rinib qolmaslik uchun allohni shiorlari toptalishligi to'g'ri bo'lmaydiku ya'ni mana bu dalilki biladigan bilan bilmaydigan baravar bo'lmaydi bar qur'onda oyat bor bunaqa to'g'rimi bu oyatni faqat biz fazilatga ishlatamiz ya'ni masalan biladiganlar kuchli bilmaydiganlar bo'lmaydi shuing uchun ular darajasi ikkalasi teng bo'lmaydi bilmaydiganlar past darajada biladiganlar yuqori darajada shunaqa ma'nogagina ishlatamiz holbuki biladiganlar bilan bilmaydiganlar barobar bo'ladimi degani shunaqa o'rinda ham ishlaydiki ana shunaqangi talash tortish o'rnida biladigan bilan bilmaydigan barobar emas biladigan bir gapdan qolishi kerak bilmaydigan ursin dalil bu narsaga mana qarang mushuklar johilona fikrlayapti odamlar nima deydi deb bilmaydimi bular ho'p rasululloh sollallohu alayhi vasallam biladilar u narsa bilan ollohni shiorlarini toptash mumkin emasligini shu uchun bir gapdan qolyaptilarmi kofirlarni oldida rasulullohni o'chir desa rasulullohni o'chiryaptilar rohmani rohimni o'chir desa rohmani rohimni o'chiryaptilar qaytib ketasan desa qaytib ketyaptilar ko'ryapsizmi biladigan bilan bilmaydigan barobar bo'lmaydida bilmaydigan odam bilan teng bo'lib o'sha bilan yoqalashib tortishvermaydi arz narsalar narsalarni siz bilasiz siz bir gapdan qoling deyiladi hozirgi kunda mana shunaqangi bahs munozaralarda aytyapmiz mana saroy mullalari bilan bahs munozaralarda ko'pincha ha xo'p siz bildingiz siz taqvo kalimasini lozim tutaman deyapsiz ya'ni insof qilasiz siz saroy mulla sizga insof qilmaydi ha endi siz ham unga qo'shilib insof qilmasligingiz to'g'ri bo'lmaydi masalan nechi marta ogohlantiryapmiz saroy mullani shaxsiyatiga tegish ya'ni uni shaxsiyatiga deganda shunchaki masalan uni bir ko'rinishini ustidan kulishmi xotinini aralashtirishmi bu narsa musulmon odamga taqvo kalimasini lozim tutgan odamga to'g'ri kelmaydi bu o'shanaqangi johillarni ishi şey u u qiladi sizga to'g'ri buni u qiladi sizga buni sizni shaxsiyatingizga til tegiradi kerak bo'lsa xotin bola chaqangizga ham til tegiradi lekin u taqvosiz odam unga ajablanmang bunday qilishligidan siz siz taqvoliman deyapsiz men ilmliman deyapsiz men bilaman haqni deyapsiz sizga yaramaydi bu narsa mana shu taqvo kalimasini haqiqiy ahli edi ular degani o'zini haqiqiy taqvo kalimasini ahliman men degan odam hech qachon betaqvo odamga qo'shilib u nima qilsa shuni qilmaydi u so'ksa so'kinib ursa urib urushda urushsa urushib mana shunaqa narsa qilmaydi chunki alloh aytyaptiki olloh mana musulmonlarga bosiqlikni tushirdi johilona hamiyat qilmadi musulmonlar nima ekan u johilona hamiyat ya'ni odamlar nima deydi deb ish qilish bir gapdan qolsa xuddiki bir joyi kamayib odamlarni oldida izza bo'lgan kishi bo'lib qoladiku odam ana shundan qo'rqib gapdan qolmaslik johillik bu johilona hamiyat qiziqqonlik deyiladi olloh aytyaptiki mo'minlarda xotirjamlik bo'lishi kerak taqvo kalimasini olloh lozim qilgan bo'lsa bitta musulmonga o'shanga musulmon eng haqli olloh hamma narsani bilib turibdi nima degani mana shu olloh hamma narsani bilib turibdi degani ya'ni siz bir gapdan qoling olloh bilib turibdi siz mot bo'lganga o'xshab qolsangiz ham v u hamma yoqqa jar solib yursa ham mana men mot qilib qo'ydim yengib qo'ydim desa ham siz taqvoni lozim tuting olloh bilib turibdi kim nima qilayotganligini u betaqvo tushunmaydi buni

batahqiq olloh rasuliga tushni haqqoniy qilib tasdiqladi masddil haromga sizlar inshaalloh omonlik bilan sochlarni qirgan holda va qisqartirgan holda hech narsadan qo'rqmay kirasizlar olloh sizlar bilmaydigan narsalarni bildi bundan avvalida yaqin fathni berdi ya'ni nima degani bu xudobiyaga chiqishdan avval ya'ni umrga ketishdan avval madinada rasululloh sallallohu alayhi vasallam tush tüş ko'rganlar tushlarida o'zlari va ashoblari makkaga omonlik bilan kirib sochlarni qirib sochlarni kaltartirib ya'ni ihromlardan chiqib umralar qilib yurganliklarini ko'rganlar makkaga kirishda qilinmaydi sochni kaltartirish yoki qisqartirish albatta u ehromdan chiqqandan keyin qilinadi muhimi shu ya'ni xullas umra qilib umrani bitirishni ham ko'rganlarda shunchaki umraga chiqishni emas sochni qirish kaltartirish nima degani umrani bitirish degani shuni ko'rdilar tushlarida rasululloh sallallohu alayhi vasallam sahobalarga turib buni bashorat berganlar men makkaga kirib umra qilib sochlarni olib kimlardir esa sochlarni qisqartirib yurganligini ko'rdim inshaalloh umra qilamiz deganlar qachon bo'lyapti bu hijriy oltinchi yilda rasululloh shu hudaybiy sulhiga chiqishlaridan avval bo'lyapti hamma xursand bo'lgan hamma shod hurram endi siz aytishingiz mumkin nimaga bitta umradan shunchalik xursand bo'linami deb endi bu ibrohim alayhissalomni duosidan bu ibrohim alayhissalom duo qilganilarku al odamlarni ko'nglini shu yerga qarab oqib keladigan qilib qo'y deganlar shuni tasdig'ida qarang shu mana makkaga umragami hajgami borishlik hamma musulmonni orzusi o'zi bormasa ko'ngli oqib ketaveradi o'sha yerga qarb ana shu uchun afidatan minan nasi ilayhim deganlar bir guruh odamlarni ko'ngli shu yerga oqiydigan qilib qo'ygan mana shu narsani tasdig'idan bu aslida masalan boshqa ibodatlar ham ko'p to'g'ri lekin sahobalar xursand bo'lib ketgan umra ekanmiz ikkinchidan shu paytgacha qancha mahrum edi sahobalar bundan keyin uni ustiga ularni vatani edi u yer ularni vatani ya'ni haqiqiy tug'ilib o'sgan joylari edi bu hech qanday yomon joyi yo'q ya'ni inson o'sha tug'ilib o'tgan vataniga borishni bir xohlashligi orzu qilishligi buni hech qanday yomon joyi yo'q u tuproqligi uchun yomon ko'rinmaydiku tuproqni ustidagi odamlarni yomon ko'rininadi agar olloh diniga qarshi qilayotgan bo'lsa bunisiga makka o'zi qanaqangi sharafli joy bo'lsa masalan xullas sahobalar shunda qattiq xursand bo'lgan olloh mana shuni bashorat beryapti olloh rasuliga tushni haq qildi deyapti ya'ni rasululloh hozir xudoybeyga chiqqan bo'lsalar keyin umra qilolmay qaytib keldilarku ki. sahobalar ana yani shunda jumladan umar roziyallohu anhu rasululloh alayhi vasallamga borib mana shu narsani eslataverganlar yo rasululloh tush ko'rdim degandiz umrani tamomiy qilib ehromlardan chiqdik degandiz a biz umra qilmasdan chiqyapmizku deganlar shunda rasululloh sallallohu vasallam o'sha gapni aytganlar senga shu yil deganmidim ey umar deganlar qilamiz dedikmi ha lekin qachonligini aytdimmi deganlar yo'q demak tamom qilamiz bir kun deganlar abbakr roziyalohu anhuni oldiga borganda ham xuddi shunaqa deganlar ab bakor roziyallohu anhu rasululloh senga shu yil deganmidilar degan yo'q bo'ldi unda qilamiz inshaalloh deganlar olloh ham shu narsani tasdiqlab oyat tushiryaptiki olloh rasulini tushini tushini yolg'on qilgani yo'q ya'ni yolg'onchi yani ko'rmaganlar rasululloh sallallohu alayhi vasallam rost qildi olloh rasulini tushini haq qildi albatta kirasizlar masjidi haromga inshaalloh xotirjamlik bilan kirasizlar endi mana qarang inshoolloh degan kalimani ishlatyapti olloh aslida olloh o'zi uzı xohlashini o'zini qo'lida olloh taoloni to'g'rimi xohlasa xohlaydi xohlamasa xohlamaydi biz uni aytishimiz kerak inshaolloh deb chunki bilmaymiz bir narsani olloh xohlaydimi yo'qmi nimaga olloh inshaolloh deyapti bu yerda bu bizga ta'lim bu ollohki inshaolloh deydi qarang bir ishni qilishlikda agar va'da bersa endi biz bilmaymiz olloh nimani xohlaydi xohlamaydi b biz inshaalloh deyishimiz kerak har gapimizda buni boshqa oyatda ham aytdik biror narsani ertaga qilaman deya ko'rmang magar inshaalloh ayting demak olloh shuni ta'lim beryapti hatto o'zi nafsidan olloh gapirganda inshaalloh kirasizlar bu tahqiq deyiladi la tahriqan. inshaallohni ikki xil ishlatilish o'rni uğur, borda taliq ko'rinishida ishlatish o'rni bor taliq degani bir narsani bo'lishligini siz ikkilanib aytasiz inshaalloh bo'ladi deb ikkinchisi tahqiq ko'rinishida aytish bor inshaolloh tahqiq degani batahqiq bo'ladi masalan inshaalloh qiyomat bo'ladi desangiz to'g'rimi yo'qmi albatta bo'ladiku qiyomat to'g'rimi lekin ho'p shunga inshaalloh qo'shish mumkinmi mü? inshaallohni taliq ma'nosida qo'shib bo'lmaydi taliq degani yani ikkilanish ma'nosida bo'lishi mumkin ham mumkin ham emas degan ma'noda qo'shib bo'lmaydi uni qiyomat bo'ladi deganga lekin tahqiqon qo'shiladi tahqiqon degani batahqiq olloh xohlaganda bo'ladi degani tushunyapsizmi hozir bu yerda ham xuddi shunaqa inshaolloh kirasizlar degani batahqiq olloh xohlagan paytda kirasizlar u sizlar xohlagan paytda emas kirasizlar lekin lekin uni qachonligini olloh xohlaydi uni sizlar xohlaganlaringdek bo'lmaydi u endi mana bu dalilki qarang tushni ta'biri bir necha kunda ro'yobga chiqishligi shart emas chunki chunkiolloh huzurida bir kun bizni yerimizdagi ming yilga teng demak olloh bizga bir tushni bashorat bersa biz ehtimol uni o'nlab ehtimol yigirma yillar keyin tasdig'ini ko'rishimiz mumkin shunda aytasizki ndi yigirma yil avval shuni bashorat berishlikdan nima naf bor desangiz birinchidan aytayapmiz vaqtlar boshqacha bizni huzurimiz bilan olloh huzurida olloh huzurida yigirma yil emas u ikkinchidan o'sha yigirma yil shu narsaga siz harakat qilishligingiz uchun mana yusuf alayhissalom bolaliklarida tush ko'rdilar sakson yil deyilgan yoki yetmish yil deyilgan shu narsaga keyin tinimsiz harakat qildilar xullas ana shu tushni olloh mana ro'yobga chiqardi inshaalloh xotirjam kirasizlar mana xotirjam hozir xudoye sulhida kirsalar sahobalar xotirjam kirarmidilar yo'q urushib to'polon qilib janjal qilib kirardilar xotirjam kirmasdilar olloh esa xotirjam kirishlikni va'da qilgandi sochlarni qirib yoki qisqartirib va qisqartirib kirasizlar dedi hech kimdan qo'rqmagan holda hozir xudaybea kirsalar bunday bo'lmasdi hammadan qo'rqib pisib kirardilar sizlar bilmagan narsani bildi olloh ya'ni sulhda ko'p manfaatlar borligini uni o'tdik va bundan avval yaqin fathni berdi ya'ni sulhni alloh taolo fat deb nomladi va bu haqiqatda amalga oshdi oradan bir yil o'tgan umratul qazo deyiladi keyin rasululloh sollallohu alayhi vasallam kelib umralarini bitirib ketganlar mana shu oyatda aytilgandek omonlik bilan kofirlar uch kun vaqt bergan musulmonlarga kirib o'sha yerda tavof qilib umralar qilib qurbonliklarni so'yib sochlarni olib hamma narsani xotirjamlik bilan bajarib umradan qaytib ketishgan ana shunda bo'lgan haligi voqea quash aytganki hozir yasirib madinani ya'ni bezgagi holdan toydirgan bir millat keladi sizlarga bir tomosha qilaylik bularni ustidan kulib tavof qilishini ulamsa bo'lib yurishini ko'raylik bularni deb makkani atrofidagi tog'larni ustiga chiqib olib musulmonlarni ustidan kulmoqchi bo'lishgan shunda rasululloh salllohu alayhi vasallam buni bilib sahobalarga aytganlarki mushuklar qarab turgan tomonga kelganda tavofda yuguringlar deganlar sizlarni bilar madora qurigan xalq deyapti aksincha ekanligini ko'rsatib qo'yinglar deganlar sahobalar ana shunday yugurgan tavofda mushuklar qarab turgan joyga borganda ana shundan bu yugurish sunnat bo'lib qolgan biz buni eslaymiz ya'ni kofirni jig'iga tegish sunnatini kofirni asabini qo'zg'ash sunnatini uni umidini puchga chiqarish burnini yerga ishqash sunnatini kaban atrofida yugurganda eslaymiz odamlar hozir echkiga o'xshab yugurib yuradi o'zi nima qilayotganini bilmaydi kaba atrofida yugurib endi ana shunda kofirlar qarab turib aytganki madinani bezgagi holdan toydirgan degandeylar a bular echkidek ohudek yuguryaptiku bular degan kiyikdek yuguryaptiku bular degan ajablanib qolishgan mana ko'ryapsizmi kofirni umidini puchga chiqarish uni ichidagi g'arazi qonishiga yo'l qo'ymaslik ibodat tushunyapsizmi kofirni ichidagi g'arazi qonishligiga yo'l bermaslik ibodat shu ibodatni eslab biz kaban atrofida tov qilganda yuguramiz yana yugurganda ham ittibo qilib yuguramiz ittibo nima degani haligi ehromda bir yelkamizni ochib olamizku ana shu ittibo deyiladi bu nimadan kinoya bir yelkani ochib olish g'ayratdan kinoya ya'ni mana yelkalarni ochib olib shitob bilan yuguramiz degan narsadan kinoya bu ana shu narsa keyin mana sunnat bo'lib qolib ketdi xullas o'shanda sahobalar omonlik bilan tavob qilib chiqib ketishgan mana endi shundi eslatib o'tamiz mana qarang kaba kofirlarni qo'lidamidi kabani atrofida uch yuz oltmishta but bor <laughs> edi bu narsa lekin kabada musulmonlar islomiy tavof qilishligidan man qilmagan tushunyapsizmi ular butni tavof qilmagan kabani tavof qilgan ular hozir odamlar hech narsa yo'q alhamdulillah kabani oldida but yo'q boshqa yo'q nima <laughs> mish oli savudi qo'lda emish kaba hozir oli saud kofirmish shuning uchun haj qilmaslik kerak ekan umra qilmaslik kerak ekan deydi ha suda kofir ekan deydi shuning uchun haj qilmaslik kerak ekan umra qilmaslik kerak ekan deydi haj umrani suda orqasida turib qilinmaydiku to'g'rimi yoki oli savudni orqasida turib qilinmaydi uni qilinaveradi uni nima aloqasi bor u kimni qo'lidaligi u yerda imom kimligi uni aloqasi yo'q haj umra davom etaveradi u qiyomatgacha yoki o'sha şey kaba buzilguncha xullas mana tush haqiqiy ro'yobga chiqdi shunday qilib mana